Sözümüzün avvalida Jaloliddin Rumiy rahmatullohi alayhining masnaviylarida kelgan bir ajoyib hikoya bilan boshlaymiz. Hammaga ibratni, xulosani o'zlariga taqdim qilamiz. Hamma o'ziga xulosa olsin bu hikoyadan. Hikoyani muallifi, ya'ni bosh qahramoni ko'zlari ko'radi, tillari gapiradi, lekin quloqlari eshitmaydigan bir kar odam. Bu kishi qo'shnilari bemor ekanligini bilib, eshitib qo'shnilarini ziyorat qilmoqchi bo'ldilar. Endi kirishdan avval o'zlariga repetitsiya qildilar. Mani quloqim eshitmaydi. Qo'shnimning ahvoli og'ir. Hamma odamlar bir-biriga qiladigan muomala, ya'ni men savol bersam, u shunaqangi qilib javob beradi, deb taxmin qildilar-da. Men qo'shnimning oldiga kiraman. Assalomu alaykum deyman. Va alaykum assalom. Ahvolingiz yaxshimi deb savol beraman. Keyin qo'shnim bemor, alhamdulillah yaxshiman deydi. Keyin ishtahangiz yaxshimi? Nima yeyapsiz deb so'rayman. Keyin u o'zi yeyayotgan ovqatni, taomni aytadi. Ha, alhamdulillah shifo bo'lsa. Sizni davolayotgan tabib kim? Qaysi tabibda davolanyapsiz deb yana men savol beraman. Keyin bemor falonchi tabib deb aytadi. O mashalloh. U juda ham qo'li yengil, tajribali, yaxshi tabib. Xudo xohlasa uni qo'lida shifo topasiz. Shunaqangi qilib savol javob qilib ko'nglini ko'taraman deb keyin chiqib ketaman dedilar. Va qo'shnilarni oldilariga kirdilar. Qo'shnilari juda ham og'ir holatda yotgandi. Uni ko'rib salom alikdan keyin qo'shni ahvollaringiz qalay? Yaxshimisiz dedilar. U atayin qilyapti deb o'yladi-da, qiynalganidan, og'riqni zo'ridan o'lyapman dedi. Ya, mashalloh, xursandman dedilar. Uni g'azabi qo'zdi. Ya, men unga o'lyapman desam, holimdan shikoyat qilsam, u nimaga mendan xursand bo'ladi? Deb juda ham bir jig'ibiron bo'lib turdi bu kar odam ikkinchi savolni berdi. Ishtahalari yaxshimi? Nima yeyaptilar dedi. Haligi bemor jahlda zahar ichyapman deb o'rdi. Keyin ya mashalloh, juda ham bir ajoyib lazzatli taom, shifo bo'lsin dedilar. Endi bu gapni eshitib haligi bechora yana ham endi davrinasi bor, battar ko'tarilib ketdi. Qizarib, bo'zarib, arang turibdi kar odam keyin. Sizni davolayotgan tabib kim? Kimni davolanyapsiz? Deb savol berdi bemor jahli chiqib. Azroil davolayapti mana dedi. Ya mashalloh, juda ham bir qo'li yengil, ajoyib tabibni davolayotgan ekansiz. Xudo xolasi uni aytgan muolajani qilsangiz tuzalasiz dedi. Va ko'ngli taskin topib xursand bo'ldi-da, haligi xonadan chiqib ketdi. Jaloliddin Rumiy rahmatullohi alayh nima uchun bu hikoyani keltirdilar? Bizda ajoyib gap bor. Qosh qo'yaman deb ko'z chiqarmang degan. Hammamiz ko'p ishtamiz. Birovni vaziyatiga qarab Alloh bergan aql va farosatni ishga solib suhbatlash kerak. Kimgadir yaxshilik qilaman deb, kimnidir ko'nglini ko'taraman deb yuqoridagi hikoyani singari unga zarar berib qo'ymaylik. O'zimizni, holimizni o'zimiz bilamiz. O'zimizni, kamchiligimizni juda ham yaxshi bilamiz va Amerikani boshqa taraf kashf qilmaydik. Hamma narsani boricha qabul qilaylik va Xudo bergan aqlni, farosatni ishlataylik va bundan hammamiz o'zimizcha xulosa qilaylik. Hammani aqliga havola qilamiz.